Albatta bugungi kunda mana hozirda davlatimiz rahbari hamda hukumatimiz tomonidan insonlarni, fuqarolarimizni bepul vaksinatsiya qilishiga juda ham bir katta e'tibor qaratilmoqda hamda mana shu vaksinatsiya ishlari boshlandi. Lekin ayrim fuqarolarimizda mana shu vaksinani qabul qilsammi, yo'qmi degan ikkilanishlar ham paydo bo'lyapti. Mana shu borada nimalar deya olasiz? Umuman vaksina inson organizmiga qanday ta'sir qiladi? Uni olish necha oylik shart ekanligini tushuntirib bersangiz. Avvalambor assalomu alaykum. Albatta vaksinatsiyaga keladigan bo'lsak, muhtaram yurtboshimizni g'amxo'rliklari yoki bo'lmasa mana shu xalqqa bo'lgan alohida e'tiborlari, tibbiyot sohasiga bo'lgan alohida e'tiborlari joiz. Respublikamizda bugungi kungacha 9.580.000 dan ortiq vaksina olib kelindi. Bugungi kungacha respublikamizda ishlatilayotgan vaksinamiz jam bo'lib 6.338.000 dan ortiq vaksina birinchi, ikkinchi, uchinchi dozada aholiga ishlatildi. Ya'ni bugungi kunda yetarli darajada vaksina zaxirasi bor. Ya'ni 3 milliondan ortiq bugungi kunda vaksina zaxirasi yaratilgan. Vaksinatsiya jarayonlari 1-apreldan respublikamizda ommaviy tarzda boshlangan bo'lsa, lekin hukumatimiz, davlatimiz tomonidan shunchalar darajada e'tibor qaratilishiga qaramasdan, lekin odamlarimiz yoki bo'lmasa fuqarolarimizni bu kasallikka qarshi kurashning asosiy samarali usuli vaksinatsiya bo'lishiga panja orasidan qarashlari yoki bo'lmasam e'tiborsizliklari ming afsus kuzatib kelinmoqda. Bu hamki bo'lsa ularni mana shu vaksinatsiya jarayonlari to'g'risida yoki bo'lmasam kasallik to'g'risida to'liq axborotga ega emasliklaridan dalolat beradi. Kasallik to'g'risida O'zbekiston Respublikasida ham kasallik bugungi kungacha davom etyapti. Yuqorida siz o'zingiz aytib o'tganingizdek, respublikamizda bugungi kungacha 124.000 dan ortiq shaxs ushbu kasallik bilan kasallanganligi, ularning 95% bugungi kunda davolanganligi. Ming afsuski, kasallikda o'lim ko'rsatkichi har doim qayd etib kelinayotganligi. Masalan, har kunda 2 ta, 3 ta, ba'zi kunlar hattoki 7 ta holatgacha o'lim holati qayd etilayotganligi mana shu kasallikni shunchalar darajada muhimligi, dolzarbligi, lekin kasallikka qarshi kurash samarali usul vaksinatsiya bo'lib turib, vaksinatsiyadan odamlarimiz to'liq foydalanmayotganligi, albatta bu yurtdoshlarimizning o'zini sog'ligiga, o'zining yaqinlarining sog'ligiga bo'lgan e'tibori yoki bo'lmasam mana shu oilada, mana shu jamoada ushbu kasallikka qarshi kurash tadbirlarini to'liq bajarilishiga bugungi kunda o'z hissasini samarali qo'shmayotganligidan dalolatdir. Shu narsani alohida o'tib joizki, kasallikda mana shu vaksinadan foydalanishi, vaksinaga ishonch paydo bo'lishi bu barcha yurtdoshlarimizga bizga o'xshagan soha vakillari, ya'ni sanitariya, epidemiologiya, tibbiyot sohasi vakillari, qolaversa Innovatsion rivojlantirish vazirligi, qolaversa bir nechta nufuzli ilmiy tekshirish institutlarimiz bor, ilmiy tekshirish markazlarimiz bor. Mana shu markaz xodimlari tomonidan olib borilayotgan tushuntirish, targ'ibot ishlariga fuqarolarimizni eshitishlari, fuqarolarimiz o'sha narsaga e'tibor berishlarini yana bir karra so'rab qolardim. Chunki ommaviy axborot vositalarida mana shu soha vakillari tomonidan to'liq va to'g'ri tushuntirishlar beriladi. Lekin ijtimoiy tarmoqlarda, Telegram kanallarida va boshqa bir qator kanallarda mishmishlar, yolg'onlar, vaksinatsiyani olgandan keyin unday kasallikka duchor bo'ldi, vaksinatsiyaning foydasidan ko'ra zarari ko'proq ekan, u ekan, bu ekan degan mishmishlarga odamlarning ishonishi ko'proq. Mana shu fursatdan foydalanib barcha yurtdoshlarimizni soha vakillariga ishonchlarini, agarda qiziqtirgan savollar bo'ladigan bo'lsa, albatta 103 ishonch raqami yoki bo'lmasam Telegram kanallarimiz bor, Sog'liqni saqlash vazirligini alohida Telegram kanallar, saytlari orqali murojaat qilsin. Barcha murojaatlarga to'liq javob berishga soha vakillari bugungi kunda tayyor. Bevosita mana shu vaksinatsiyani O'zbekiston va Xitoy hammuallifligida ishlab chiqarilgan vaksinalarni tayyorlanishi, mana shu vaksinaning 3-klinik sinov bosqichlaridan o'tkazilishi, klinik sinov bosqichlarini muvaffaqiyatli o'tganligi, qolaversa mana shu vaksinaning yurtimizda 7.000 dan ortiq ko'ngilli o'rtasida olib borilganda barchasi muvaffaqiyatli amalga oshirilganligi, aktiv mana shu vaksinatsiya jarayonlarida ishtirok etganligi uchun ZF-Uzvak vaksinasi 2001 vaksina deb nomlangan. Bugungi kungacha ushbu vaksinani respublikani barcha zaxirasini, ya'ni 9.5 milliondan ortig'ini, 8.5 millioni deyarli 90%ni mana shu ZF-Uzvak 2001 vaksinasi ta'minlagan. Bugungi kunda vaksinatsiya jarayonlarini olib borilishida bevosita Respublika Innovatsion rivojlantirish vazirligi, Respublika Virusologiya ilmiy tekshirish instituti bilan hamkorlikda mana shu vaksina to'g'risidagi barcha ma'lumotlarni yurtdoshlarimizga yetkazib boryapmiz. Lekin o'ylaymanki, vaksinatsiya jarayonlariga bo'lgan qarashni baribir o'zgartirishimiz kerak. Chunki biz qanchalik darajada ko'p
marotaba chiqsa, qanchalik ko'p marotaba soha vakillari tomonidan aholiga yetkazdirib berilsa, aholida mana shu vaksinaga bo'lgan ishonchni o'zgarishi yoki bo'lmasam barcha ko'rsatuvlarimiz orasida yoki bo'lmasam mana shu qiziqtirgan savollarga to'liq javob olsa, o'ylaymanki, yurtdoshlarimiz orasida ozgina bo'lsa-da vaksinaga bo'lgan ishonchni o'zgarishi ertadan keyin yurtdoshlarimiz bevosita o'zlari xohlab vaksina markazlariga, respublikada faoliyat ko'rsatayotgan 4 mingdan ortiq emlash punktlariga o'zlari murojaat qilishlari va 18 yoshdan katta barcha fuqarolarimiz bugungi kunda emlashi mumkinligini ta'kidlab o'taman. Demak, vaksina olish, umuman emlanish bu foydadan xoli bo'lmaydi. Albatta, insonlar organizmiga foyda keltiradi. Albatta, hech qanday bugungi kungacha o'rganishlar o'tkazilganda bu masalada alohida yana to'xtalib o'tamiz. Nojo'ya ta'sirlari yoki bo'lmasam kimlar vaksinatsiya olishi mumkin emasligi to'g'risida, lekin vaksina olishi kerak bo'lgan 18 yoshdan katta bo'lgan barcha sog'lom fuqarolar, shu jumladan surunkali kasalliklari bor fuqarolar ham vaksina olishga, chunki vaksina sog'lom fuqarolar uchun albatta kasallikdan himoya qilish uchun, surunkali kasalliklari bor fuqarolarda koronavirus infeksiyasi bilan surunkali kasallik aralashgandan keyin ushbu shaxslarda kasallikning og'ir kechishi, ushbu kasallarda yoki bo'lmasam bemorlarda o'lim holatlarini oldini olishda alohida vosita sifatida xizmat qiladi. Rahmat.